GTA'yu, GTA'yu, San Andreas'u, legenda, Mission Pass, Respect Plus. Qanaqa missiya bilmayman, lekin yomon yoruvardingiz dedi. Garajga olib kirib qo'yaymi, ha? O'zimcha velikni asrash kerak, ye velik. Hani buni veliklardan emas mana u. Jicha sovuqda ko'cha, ko'cha jinday sovuqda mana bunday qo'yamiz mana uni. Lekin kelinadi. Telefonga javob ber deydi. Telefonim bor ekan. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, Ko'p qo'ydim. Ey, men hozir keraksiz narsalar qilmanglar, men o'g'irlaman uni. Hech kim qaramayapti. Pulni qanaqa topasiz desanglar, hozir ko'rsataman. Ey. Sirtlantirib bunaqa sharmanda qilma. Melisa, inspektor, assalom. Tinchmisiz? Bunday qilib kelamiz, a? Tidit. Ana. Tidit dedim. Dedim men. Ye. Kutib turing, брат, hozir. Ha, pul mana. Oh, Mana thanks pul. for the money. Rahmat pul uchun. Rahmat, rahmat. Pul topishdi zo'r. Voy, ko'zingga qarab yuray. Nesim, moshinani qanadan qanadan olganimni bilasanmi? Tush moshinadan. I'm Tush packing davay. this. Ma tush. Ma tushgin sen. Sakrab beraymi? Truk qilib beraymi? You steal your life? Ha, o'yla. Ha, trukingga qoch endi, moshina seniki emas. Portlaydi hozir, qoch. Aytdim, ha, portlaydi deb. Mana u ham portlaydi hozir. Qoch. Oy! Anavisi ham portlaydi hozir, qoch. Oy! Ay, meni nima uryapsan? Do'st, jigarlarim, meni olib ketinglar. Meni olib ketinglar masjidlardan, masjidlardan ketdik. Hayda. Hayda horami. Ye. Qoch, mashinasiga o'zi tushib keldi mashinasi. Jigarim, yana bitta sherigim ham bu. Jigar qanday? Sizni aylantirib kelaman, ha? O, drift. Ay! Поворот ni yoqishni bilmaysanmi, ey? Qiz bola ekanda, shuning uchun ham cho'ch mashinani ustidan kasofat. Cho'ch tushgunmisan? Uzr singlim, uzr, ha. O'zi поворот ni yoqmadingiz. O'zi поворот ni yoqmadi. Burilayotganda o'ng tarafni yoqish kerak. Qadu qay. Hay. Ish bitish kerak. Mana bu chiroyli, go'zalni qaranglar mana uni. Voy. Voy. He he, hech kim qaramay. Opo! Opo, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Voy vo, voy vo, ketishlaringizdan qaranglar, voy vo. Qayerga ketyapsiz? Ha, mayli. Eslab hozirgi mashina qanmadi? Qayerga ketdi nima deb hozir mashina turuvdik-ku, men shuni hozir shagon shugon qilaman dedim. Ana shuning uchun qizlarga chalg'imash kerak. Qizlarga chalg'igan o'zini nimasini yo'qotadi. Ana shunisini.